Diqqat tezkor xabar. O'zbekistonda 2024-yil 1-yanvardan tamom. Tezda videoni ko'ring va ulgurib qoling, keyin kech bo'lishi mumkin. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zbekistonda 2024-yil 1-yanvardan eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi haqiqiy emas deb topiladi. 2015-yildan keyin berilgan eski haydovchilik guvohnomasini 31-dekabrga qadar yangi namunadagisiga almashtirishni unutmang. 1-yanvardan jarimaga tortilasiz.